Chinoq tuman prokuraturasining 2-sektor tomonidan mahallamiz O'zbekiston mahallasi fuqarolar yig'inida tibbiy ko'rik tashkillashtirilibdi. Mahallamiz markazdan uzoqda turadi. Kelib ko'rinishga, uyoqlarga borib meditsina nimalarni xodimlaridan bir ko'rinib o'tishga qiynalamiz. Shuning uchun bugun bu yerda tashkil etibdi, barcha dori-darmonlar bepul, ko'rinishimiz bepul bo'lyapti. Markazdan kelgan mutaxassislarimiz yaxshi muomalalar qilib bizni ko'rib qo'ydilar. Uning uchun rahmat aytamiz. Har oyda shunday ko'riklar bo'lib tursa, bu ko'rinni tashkil etgan 2-sektor rahbari Alisher Tog'aymurodovga rahmat aytamiz. Yana ham har oyda shunday ko'riklar bo'lib tursa, xalqimiz, o'zimiz shu mana temir daftarga kirgan ayollarimiz, meditsina xodimlariga muhtoj kasallarimiz bor. Shular kelib shu yerda ko'rinsa, juda ham yaxshi bo'lardi. Shunday ishlarni yana ham qilib turishlarini rahbarlardan so'rab qolamiz.